Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun hamkorlardan yana bir insonning kanallari. Xo'p, Ma'ruf Uz kanali ko'rib turibsiz. Mana reklama qilib keting. 20 mingta obunachilari bor ekan, oxirgi bir oyda 2 mingta odam yiqqanlar. Endi qaranglar, buni hozir biz kanallari pul ishlashga o'chib qolibdi, shuni ko'rishimiz kerak. Maytoz bir nechta avtorsk profillar tushgan, mana ularni endi ko'rasizlar, bo'ldi, yo'qoladi, top-toza bo'ldi. Xo'p, bu yoq toza, bitta obunachini beraylik, maytdagi sal ekranni tozalab olaylik. Xo'p, demak, bu ham yaxshi tabriklabdi 5000 ta odamga. Xo'p, mana 20 ming ta odamimiz bor, pashti 1 million prosmotr moyiga. Nima video qo'yar ekan bular? Mana, budjet sim o'chib qolgan, kecha o'chgan shekilli 14-chi kuni o'chibdi. Shundan keyin aloqaga chiqibdilar, demak, asosan shorts qo'yar ekanlar-da, shuning uchun daromad kam. Demak, buni pul ishlashni yo'qaylik deb aloqaga chiqibdilar. Xo'p, ko'rib turibsiz, chujoy kontent, ya'niki birovda ishlatilgan videolardan foydalanganlar. Buni yoqishda bitta yo'li bor. Mana bu yoqqa bitta video chiqarganman yaqinda. Mana hozir nima qilamiz? Bo'lat yozamiz. Nomi shunaqa shekilli mana. Mana. YouTube kanal pul ishlashga ulanmadi mana. YouTube kanal pul ishlashga nima qilamiz degan video bor. Mana shunda obzor polni tushuntirganman hamma yo'lni. Hamma narsa tushuntirilgan. Mana shuni ko'rib chiqasizlar. Hamma narsa tushuntirilgan. Chotki qilib tushuntirdim. Mana shu 100% hal bo'ladi mana shu narsa. O'sha kategoriya bo'yicha demak hal qilamiz. Birinchi kategoriya eng ko'p ko'rilgan videoni ko'ramiz. Eng ko'p ko'rilgan videoni ko'rsak, 4,5 million prosmotr bo'lgan. Jalba yo'q. Jalba tushmaydi do'stlar, farqi yo'q. Video sizniki bo'lmasa lekin ahvol qiyin. Qani ko'raychi. Kim bu? Surxondaryo viloyati. Xullas, mana shu videoni ko'radilar kanalda egasi. Menimcha o'zlarining videolarimiz. O'zlarining videolari bo'lmasa bunday qilib pit delete qilib yuboradi. Keyingisi Surxondaryo viloyati Sevinch to'y. Xullas, shu do'stlar, video o'zlariniki bo'lmasa, musiqa bo'lsa videolar o'chiriladi. Keling, mana shuni ko'ramiz. Nima deyapti bu qani? Hozir mana. Bu qada ahmoqlik. Delete qilib tashlaydi bu videoni. Xullas, mana shuni udat qilamiz do'stlar. Musiqa borda 100%, 100% faktiskim aytdi musiqa bor. Ko'rib turibsiz, birovda musiqasi bo'lsa, u video o'chiriladi. Chunki musiqada avtorsk prava bo'ladi do'stlar. Bu ham shu Surxondaryo viloyati. Menimcha bu ko'p videolar o'zlariniki emas shekillida. Bu kim ekan? Shuhrat Musayevmidi? Ismlari nima edi bakani? Xullas, xato aytgan bo'lsa xafa bo'lmaysizlar. Xullas, bu video menimcha Elparvar mana. U legononi yorib qo'yishdi, bor. Bu video menimcha o'zlariniki emas, bu video ham o'chiriladi. Xullas, hamma biroz videosi o'chiriladi do'stlar, hammasi. Shorts bo'ladimi, shorts bo'lmaydimi, hammasi o'chirilish kerak. Tak tugi bilan yo'qotish kerak. Xo'p, maytda bor-ku. Maytda bitta narsa bo'ladi, sizga ko'rsatayman. Mana bu narsa sizni haqiqiy videolaringizni ko'rsatadi, qarang. Kimdir sizdan videosi mana shu yerda ko'rsatadi. Agar siz birodan olgan bo'lsangiz, top toza bo'ladi mana shu yerda. Chunki kimdir olish kerak sizdan ham video. Qiziq. Qisqasi do'stlar, video o'chirilishi kerak. Mana mana shu birod videosi bo'lsa kerak, mana u ham. Xullas, birod videosi o'chirilsa 100% monetizatsiya yoradi-da. Musiqasi bor video va birod videosi o'chiriladi. Ochmayapti ham. Ochi. Ochmadi. Xo'p, demak. Xullas, mana shuni bittalab ko'rib chiqish kerak do'stlar. Qadrimga yemadimi nima? Qadrimga yetmadi, go'zal qalam. Bu ham bilmadim. Agar o'zlarining videolari bo'lsa turaveradi, muammo yo'q. Lekin birovniki bo'lsa o'chirilish kerak. Menimcha birov videosi juda ko'pdi. Oxirgi videolarni ko'raylikchi, oxiri nima qo'ygan ekan, oxirgi videolar. 16-mart, 15-chi mana prezident videosi, bu 100% o'chiriladi bu. Chunki bu prezident o'zlarining saytlari bor-da, mana 100% o'zlarining videosi emas, bu 100% o'chiriladi, bu o'chiriladi. Kim mana bu ham o'chiriladi, kim bu? Xullas, hamma yoqda o'chirish kerak do'stlar, vlog videosi. Mana ular o'zlarining videolari bo'lsa kerak, lekin mana Broad videolarni o'chirsalar, monetizatsiya yonadi. Qachon yonadi, bilasizlarmi? Xo'p, mana sanasi bormaydi. 13-aprel sanasi zaifga tashlaydilar, xudo xohlasa yonadi. 13-aprel soatlar ko'p ekan, 20 ming soatlar bor ekan.
bemalol videolarni o'chirib chiqsalar bo'ladi. Xullas videolar o'chiriladi birovdiki 20-aprel sanasida, aprelmi nima edi? 13-aprel sanasida mana shu knopkaga bitta bosiladi, padat zaifga knopkasi. Mana esasi bitta yo'nalar aniq. Просто uni birov videosi hammasini o'chirishga. Bitta topdim men misol uchun. Faktik 100% topganim va prezident videosi o'zlarining emas. Shunga qarab hammasini bitta o'chirib chiqish kerak. Xullas shunaqa gaplar. Sujet bor. Zaps bor ekan. Zaps nima ekan? Podcast ki bor ekan qaydir. Xullas shu, birov videosi o'chirsa, mana sessiyona salomat bo'ling.